General Muhammed Emin Eminov Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti Davlat Armiyasining polkovniki otliq askarlar qismining Uyg'ur xalqining yuksak sevgi va hurmatiga erishgan generali Muhammed Emin Eminov 1915-yil kuzda ayni chog'dagi Qashqar viloyatiga qarashliq Artush nahayisida dunyoga kelgan. U tug'ilgan yili Yanzıngshin aka-uka musobaylarning Eksaqdagi maktabini pechatlab, İstanbuldan kelgan turk o'qituvchi Ahmad Kamolni qamoqqa elish orqali oldingi asrning boshlaridagi milliy ma'rif harakatini bir mahal cheklab qo'ygan edi. Shu vajidan Qashqarda tarbiyalanish fursatidan mahrum qolgan Muhammed Emin otasi Eminboyning havolasi bilan musobaylar ilida oshgan yangicha maktabga o'qishga kirgan. Muhammed Emin 1935-yili kuzda Urumchi oliy bilim yurtining suvchilik kasbida o'qishga boshlagan. 1939-yili o'qish bitirib, ayni chog'dagi suv ishlari nazoratida suv ishlari mutaxassisi va yordamchi injener bo'lib xizmat qilgan. Bu jarayonda u bir necha qitim janubdagi bepoyon Tarim vodisiga joylashgan qurg'oqchilik eg'ir bo'ladigan yurtlarda suvni tejash va suvni zapas saqlash ishlariga yetakchilik qilish uchun safar qilgan. U Tarimdagi Uyg'urlarning ichida xizmat qilish jarayonida Uyg'urlarning beshiga kelayotgan ofatlarning suv qisligi yoki boshqa tabiiy balo qazolardan kelib chiqmaganligi, aksicha butun balo qazolarning ota-onani bolalaridan, boylarni pullaridan, inqilobchilarni jonlaridan, jumladan butun Sharqiy Turkiston aholisini barliq haq huquqlaridan butunlay mahrum qilgan Jallod Shingsay va uning cho'ng orqa teriki o'rislardan kelganligini cho'nqur tonib yetgan. Muhammed Emin 1941-yildagi cho'ng tozlashda tutqun qilinib, 1944-yili kash kuzgacha Urumchidagi qo'rqinchli cho'ng turmaga qamalgan. 1945-yili mayning 5-ida Muhammed Emin Manas daryosi suv qo'g'dash qurilish o'rnida Maytog'dan qo'zg'olon ko'tarib kelgan Sopaxunga hamdamda bo'lish uchun partizanlarni tashkillab, Manasdagi Shaoguay saqchixonasini bo'ysundirgan. Sopaxun qo'g'lab kelgan dushmandan qutulgandan keyin Muhammed Eminmu oz sondagi sabdoshlari bilan tog'dagi chig'ir yo'llar orqali 11 tasda iliga g'albilik yetib kelgan. Rais Cumhur Alixon To'ra va harbiy bo'lim boshlig'i Ahmadjon Qosimiylar Sopaxun va Muhammed Eminlarni qizg'in kutib olib, ularni e'tiborlab ishga qo'ygan. Shunda qilib Muhammed Emin 1945-yildan 1946-yilgacha orqa-orqadan Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti Milliy hukumati quruqliq va suv boyligi bo'limining muavin mudiri, Milliy armiya qo'mondonlik shtabining siyosiy bo'lim va harakat bo'limining muavin bo'lim boshlig'i va sobiq Milliy armiya otliq askarlarining polik qo'mondoni qatorliq vazifalarni o'tagan. Cumhuriyet qurilganligining 1 yillik harpisida u davlat armiyasi bosh qo'mondonlik shtabining muavin boshlig'i bo'lib o'sib, polkovnik unvoniga erishgan. 1946-yili 4-oyda u Xalq inqilobiy partiyasi markaziy komitetining a'zoligiga tayinlangan. 1947-yili 2-oyda u yoshlar ichida maxfiy qurilgan Demokratik Xalq inqilobiy partiyasi markaziy komitetining a'zoligiga tayinlangan. 1949-yili kuzda atalmış Xitoy Xalq ozodlik armiyasining G'arbiy Shimol dala armiyasi Stalinning bevosita harbiy, siyosiy va iqtisodiy yordami bilan Sharqiy Turkistonga kirgandan keyin Sovet ittifoqining tashabbusi bilan milliy armiyami Manas daryosidan o'tib Urumchiga yetib kelgan. Buning bilan milliy armiya Xitoy Xalq ozodlik armiyasining G'arbiy Shimol dala qismining 5-korpusi qilib o'zgartirilgan. General-mayor Muhammed Emin Eminov qo'mondonligidagi 13-diviziya
1950-yilning atiyoz mezgilida Aqsu Koni shahardan Qashqarga yetib berib, burunqi Mahmud Muhitining bosh shtabiga o'rinlashgan. Milliy armiyaning 13-diviziyasi 1950-yili 3-oyning boshlari Qashqarga berib o'rinlashgandan keyin yerlik Uyg'ur xalqi bilan zich hamkorlashib, ayni chog'dagi siyosiy va ijtimoiy ishlarga aktiv ishtirok qilgan. Ammo Qashqarga berib o'rinlashgan Iflos Xitoy Xalq Ozodlik armiyasi va uning komandirlari hadislar hamma ishga qo'l tiqib, Sharqiy Turkiston armiyasining askarlari bilan ma'lum surkilishlarni paydo qilgan. Hatto Wang Jin Qashqarda qo'pollik bilan yerlik milliy ishlarga aralashib, milliy armiyaning ofitser jangchilarini ko'zga ilmagan. Bu jarayonda milliy armiya 13-diviziyasining qo'mondoni general Muhammad Imin Iminov, Qashqar viloyatining valisi Saydulla Sayfullayev, Yarkan viloyatining valisi Qosimjon Qambiri va boshqa Uyg'ur rahbariy kadrlarning 4 yildak ching turib, kuch ko'rsatishi va amaliy noroziligi bilan Wang Jin oldi bilan Urumchiga, ondan markazga chaqirtilib, elib ketilib, o'rniga Wang Enmo vazifaga tayinlangan. 1950-yildan 1955-yilgacha bo'lgan o'tkinchi 5 yil jarayonida Sharqiy Turkistonning Xitoydagi siyosiy o'rnining zodi qandoq bo'lishi haqida Xitoylar va Uyg'urlar orasida keskin siyosiy kurashlar yuz bergan edi. 1957-yili Xitoy Kompartiyasi Markaziy komiteti atalmış Uyg'ur avtonom rayonida yerlik millatchilikka qarshi harakat qo'zg'ashni, shu orqali Xitoy hukumatining millatlar siyosatiga norozilik bildirgan va Uyg'uriston ittifoqdosh jumhuriyati qurishni tashabbus qilgan Uyg'ur sarxillariga qattiq zarba berishni qaror qildi. Shunda qilib, general Muhammad Imin 1957-yili 12-oyda boshlangan siyosiy kurashning tunji nishonlaridan biri bo'lib qoldi. Chunki u qo'lidagi harbiy, ma'muriy huquq, armiya va el ichidagi ta'siri sababli dushmanning oldin yo'qotadigan nishoniga aylanib qolgan edi. Shundaqdimi, u qilchi tamtirab ketmay, odoqchi kurash qilish yo'lini tanlagan. U davomli holda Qashqarni markaz qilib 1960-yillarning oxirida tashkil qilingan Sharqiy Turkiston Xalq Inqilobiy partiyasiga yushurin holda parda orqasida qo'mondonlik qilib, Xitoyga qarshi kurash qilgan. Sharqiy Turkiston Xalq Inqilobiy partiyasining Xitoyning atalmış madaniyat inqilobi davrida elib borgan faoliyatlari uning Urumchi, Qashqar, G'ulja va boshqa joylardagi har qaysi qatlamda keng harakat elib borganligi mazkur tashkilotga hatto atalmış Uyg'ur avtonom rayonining bir qism yuqori va o'rta darajali kadrlarining qatnashganligi Xitoy Kompartiyasi tarafidan yaqinqi vaqtlarda e'lon qilingan kitoblardami oshkorlangan edi. Xitoy tarixchilaridan Madajing va Chinchao qatorliqlarning kitoblarida qayd qilinishicha, atoqli Uyg'ur jurnalist To'xti Qurbon 1960-yillarda Sharqiy Turkiston Xalq Inqilobiy partiyasini barpo qilib, uning raisi bo'lgan. Chinchaoning yozishicha 1968-yili 2-oyda ilgari qurilgan Uyg'uriston Xalq Inqilobiy partiyasi rasmiy turda Sharqiy Turkiston Xalq Inqilobiy partiyasi bo'lib qurilgan bo'lib, To'xti Qurbon bu partiya markaziy komitetining raisi edi. Mazkur partiyaning nishoni Sharqiy Turkiston Jumhuriyati qurish bo'lib, uning nizomnomasi, partiya belgisi, partiya bayrog'i, programmasi va tashkiliy kengayish plani bor edi. Mazkur partiya 1969-yili Urumchi, Qashqar, Ili, Oltoy, Bo'rtola qatorliq joylarda komitet va sho'ba komiteti paycheki bo'lib 78 organ qurgan. Ba'zi manbalarda aytilishicha, uning a'zolari 60 mingdan oshib ketgan. 1968-yili 6-oydan boshlab Xitoy doiralari To'xti Qurbon qatorliq mazkur partiyaning boshliqlari va a'zolarini tutishni boshlagan bo'lib, partiyaning janubiy tarmoqining rahbari Axunov, Mijit qo'mondan qatorliq kishilarning boshchiligida 1969-yili 8-oyda ko'tarilgan
qurolliq qo'zg'olonmi qonliq bostirilgan. 1970-yili 5-oyda To'xtiqurbon boshliq bir qism kishilarga Urumchida kollektiv holda o'lim ijro qilgan. To'xtiqurbon qatorliq o'ldirilgan ashu kunlarda atalmış Uyg'ur Avtonom rayoni muavin raisi, sobiq Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti armiyasi polkovniki Muhammad Emin Eminov, atalmış Şinjan Uyg'ur Avtonom rayoni muavin raisi, sobiq Sharqiy Turkiston ittifoq tashkiloti markaziy komiteti vaqtliq raisi Asad Isaqov qatorliqlarmi shu qitimda Sharqiy Turkiston Xalq Inqilobiy partiyasining parda orqasidagi rahbarlari deb qarilib tutqun qilinib, sirliq turda hayotidan ayrilgan. Uyg'ur millatining faxrlik o'g'loni general Muhammad Emin Eminov 1950-yildan 1970-yili atiyozgacha to'p-to'g'ri 20 yil Qashqarda turib, Uyg'ur xalqining oxirgi qurolliq kuchiga tayinib, Qashqar, Aqsu va Xotanlarni Xitoyning ziyonkashligidan kuchining yetishicha qo'g'dashga tirishgan edi.